Gafar aka, bu aliment qarzdorligini to'lashingiz to'g'risida ogohlantirish berilgan sizga bir necha bor, to'g'rimi? Haligacha to'lab berganingiz yo'q. Hozir to'lab bera olasizmi? Hozir to'lab bera olmayman, imkoni yo'q. Hozir to'lamasangiz, siz mol-mulkingizni qaytarishga majburmiz biz. Qonun talabi. Yashash xonadoningizga boramiz, ko'zdan kechiramiz. Kundalik ehtiyojlar tashqari mol-mulkingizni qaytaramiz. 705.462.672 so'm pul mablag'i. Majburiy ijro byurosi Muborak tuman bo'limida fuqarolik ishlari bo'yicha Koson tumanlar aro sudining ijro varoqasiga asosan Muborak Real Gold mas'uliyati cheklangan jamiyatining Xalq banki Muborak filiali hisobiga xuddi shuncha qarz summasi mavjud. Ijro harakatlari davomida qarzdorga olingan mablag'ni to'lash borasida bir necha marotaba ogohlantirish berilgan. Ixtiyoriy muddatda qarz to'lanmaganligi sababli shu yilning 15-noyabr kuni garovda bo'lgan ko'chmas mulk binosi xolislar ishtirokida xatlanib ro'yxatga olindi. Kelgusida olingan pul qoplanmasa, xatlangan bino realizatsiya qilinib, onlayn auksion savdoga chiqarish choralari ko'riladi. Qonun tumanlari sudining ijro varaqasiga asosan Muborak Real Gold mas'uliyat cheklangan jamiyatdan Muborak tuman Xalq bank filiali foydasiga kredit qarzdorligini to'lamaganlik sababli qarzdorni bir necha bor ogohlantirishga qaramasdan berilgan ixtiyoriy muddatda to'lamaganligi sababli garovga qo'yilgan ko'chmas mulk binosi xatlanib Shuningdek, ijro ish yurituvida Koson tumanlar aro sudining qarzdor Leader Invest mas'uliyati cheklangan jamiyatining Xalq banki Muborak filiali hisobiga 91.688.900 so'm kredit mavjud. Javobgarga tegishli 2019-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3 rusumli avtomobil byuroning Muborak tumani xodimlari tomonidan xatlanib elektron onlayn auksionlarni tashkil etish markazi Davlat unitar korxonasi orqali savdoga chiqarilgan edi. Joriy yilning 8-noyabr kuni o'tkazilgan elektron onlayn auksionda Jasur Murtazoyev auksion g'olibi bo'lib avtomashina egasiga aylandi. Anchadan beri mashina olmoqchi bo'lib yurdik. Elektron onlayn auksionga qatnashib turamiz. Kuzatib turamiz, shunda shu mashina qo'yilgan ekan. Mashina qo'yilgan ekan, shunga qatnashib 106 million 700 ming so'm yutib oldik. Endi hozir Muborak tumani majburiy ijro byurosiga rasmiylashtirishga keldik. Xudo xolasa rasmiylashtirib olib ketamiz. To'liq pulini to'ladik. Kreditlar fuqarolarga o'z faoliyatini kengaytirish, oilaga foyda keltirish uchun beriladi. Uning shartlariga rioya qilmaganlarga esa jazo muqarrar.